Assalomu alaykum, Ahmadjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Bugungi kunimiz mana shu qo'zlar zo'ridan chiqaring, Ahmadjon, degan obunachilarimizga mana qo'zlar zo'r variantda kelibdi. Hurmatli obunachilar, mana kashtan deganga kashtan, isori deganga isorisidan mana. Hurmatli obunachilar, qorasidan so'ragan obunachilarimizga qorasidan. Namangan, bugungi kunimizda Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Hurmatli obunachilar, videoni boshlanishida bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, otangga rahmat, Ahmadjon, deb yozib ketinglar. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lishlaringiz esingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Aka. Zo'msiz aka, charchamay turibsizmi? Ha, rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, yangi kirib turganlar подписка ni bosib tursa hamma. Ha. Bugungi hozirgi soni kamroq. Kamroq, ha? Kechqurunga yana kelyapti. Yana kelyapti. Yana bo'ladi. Обязательно bu qo'y tagi uzilmaydi. Просто ular kelguncha telefon qilgan odam videosini tashlab berib turaveradi. Tashlab beraverasiz. Chaqirdi, Xudo xohlasa, ko'rsatasiz, qo'zlar. Yoqsa telefon qilishadi, qilib berib turamiz. Bor. Tagi uzilmaydi. Tagi uzilmaydi, ko'p aka. Ko'p. Mana qo'zilar, hurmatli obunachilar, qaranglar mana. Quloqlarni ham zo'ridan ta mana qaranglar, shalpan quloqlardan, garbuzlar ham qaranglar, kichkina qo'yda ham garbuzlar ham o'ta sifatli mana. Ha, o'tni ham yeb turibdi, kepakni ham yeb turibdi mana, qaranglar mana. Zo'r. Zo'r ekan mana, hoji bolamiz hali pensiyani ushlab turgan hoji bolamizga mana tavsiya. O'g'ir ullarimni qo'yib yuborishadi, baqib yurishadi degan obunachilarimizga. Ha. Ko'rpani orasida pulni oladigan vaqt keldi. Ko'rpani endi olishadi, olishmasa bo'lmaydi aka. O'ta arzon ha. Bu yerda aka nechta qo'chqor, nechta sog'liq? Beyda 4 ta qo'chqor, 6 dona sog'liq. 6 Qo'y qilib uzoq olib yursa ham bo'ladi. Olib yurishaman degan obunachilarimizga ha aka. Hammasi uzoq qolsin, nihoyatda chiroyli. Aka, bular qaydan keldi bu qo'zilar? Bular tog'dan tushgan hamma. Tog'dan tushgan ha. Ina bola olib tushganmi yo qo'zini o'zinimi? O'zini o'zini. Qo'zini Yana o'zini, ha. qo'zilar tushyapti. Bundan 30 ta tushgan edi. 30 ta? Uyga kelib kelib shular qoldi. Endi ular narigilar kelguncha narigi partiya. Bularni video qilib ko'rsatib turamiz. Mana, Yana hurmatli bularni ham obunachilar. video qilib beramiz. Kelishib qolsa sotilaveradi. Kelishib qolsa sotilaverasiz ha. Mana monolari sotildi, haliginda Bular ko'rib qoldim, sotildi, ha. sotildi ha. Qanchadan sotildi? Bular Bittasi 1 700 mingdan sotildi. 1 700 mingdan. Sog'liqmi bular? Sog'liq bittasi, ikkitasi qo'chqor. Ikkitasi qo'chqor, ikkitasi sog'liq shekilli mana. Hurmatli obunachilar mana. Xo'p, kelganiga necha kun bo'ldi aka bular? Bular kecha kechqurun yetib kelgan. Kecha kechqurun yetib kelgan. Hurmatli obunachilar, buni obunachilarimiz aytishadi, bu sog'lig'i haligilarini so'rashadi-da. Sog'lig'i bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta, ha? Mana shularga bir hafta, ha? Sinab olishaveradi. Bir hafta sinab olishaveradi. Yeb ichishiga To'ytirib, sindirib qo'yishmasa bo'ldi. bo'ldi, ha? Bemalol, ha. Javob, ha? Kam-kam berib, oz-oz berib o'rgatib olishadi. O'rgatish Yengil-yengil. bo'ladi, ha? Maza qilib boqadigan yer. Boqib yuraman. Ammo kattalari ham bor ekan. Hurmatli obunachilar, qaranglar mana. Dumbalari yorg'on variantda mana. Sotaman, boshqa narsa deyilmaydi. Ha, kattasi ham bor ekan ammo. Ikkita kattasi bor ekan mana shu. Ikkovi katta bir xil ekan. Itlari ham semiz ekan. Hammasi zo'r. Simjon deganga simjon zo'rlardan ta mana, hurmatli obunachilar mana. Yeb ichishi ammo yo'q. Aka, buni maqtovamiz mana haligisi yo'q-da. Narxi nechi pul? Narxi nima? Ha. Bo'ladi, qilay aytay. Ha. Tortishmaysan yana. Yo'q, umuman tortishmayman. Oo, nima? 1,5 millionga ketaveradi. 1,5 milliondan dastlabkasi qaygacha bo'ladi aka? Dastlabkasi vodiy bo'ylab, undan yog'i kelishilgan holat. Vodiy bo'ylab qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda aka. Ketaveradi xudo xohlasa. Mana. 1,5 million so'mdan dastlabkasi ichida qolgan viloyatlarga O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor, qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Hurmatli obunachilar mana. Mana hurmatli obunachilar, buni aka 1,5 milliondan kami bormi? Endi shu an kami. Yo, kamini qilib berasiz-da aka. Bo'ladigan qilib aytaman. Bo'ladigan emas. Boshqa O'tib berasiz meni obunachilarimga. Sizni obunachilaringizni 10 tasini jo'nat Ha. deyishsa endi. Otangga rahmat deb yozib ketishadi aka. O, nima deysiz, 50 ming o'tib beradi. 50 ming. Xayriga o'tib beradi, Yo'q, telefon qilaman. bo'ladigan emas. 14 dan berasiz, Endi dastlabki. 14. Yo, 14 dan berasiz Hali aka. ko'p ketib qoladi. Yo, unday bo'lmaydi. Hammasini olishadi, hurmat obunachilarimiz. Qarang, bitta siylab beray, Ha. chiroyli bo'lsa, 1 400 ming 10 tani jo'nat Qodirjon deysa, hamma chiroyli qilib jo'natadi. Hamma jo'natasiz, bor aka mana hurmatli obunachilar mana. Zo'r variantdan-da mana 1 400 mingdan aka buni yosh oyliklari necha oylik? Yosh oyliklari 1,5 oydan 2,5 oy orasida. 1,5 oydan Ha, 2,5 oygacha mana hurmatli obunachilar, mo'lla kattalari 2,5 oylik. Buni o'zini so'rashdan necha pul mana ikkita kattani? Buni hammasi sotilib bo'ldi, hammasi. Sotilib bo'ldi. ha? O'zi sizga hozir buni qo'ydim. Sotildi, ha? Hisob bu. Yo, endi bir xil obunachilarimiz So'rasa, Ha. yangi partiyadan keladi-yu. Hmm. Ya buni ichidanmi shu yoqqan telefon qilishsin, garchi hamma ishlarni bitiramiz, Hammasi, nima qilib, ha. boshqa narsa yo'q. Mayda chuda gap gapirmaylik. Endi telefon qilib, uka mana shu qo'ying yoqdi deyishsin, ko'p emas. Agar minadan bo'lsa 15 ya undan bunday pastroq bo'ladi. Ha, sразу, ha? Chiroyli qilib kelishadi. 18, 15 bo'lishi mumkin-da, ha? 16 ham yo'q. 16 ham yo'qmi? Lekin 15 bor. 15 bor. Ha, shunaqa. Mana hurmatli obunachilar. Ajratib olishgan. Ha, bular sotilib ketadigan bo'lsa, haligi ko'p partiyalar bor. Bugun kechqurun yana qo'zilar keladi deyaptilar. Hop, 1,5 million so'mdan tepasi bo'lmas ekan. Jicha baland olishi mumkin, yana bilib bo'lmaydi. Hurmatli obunachilar, bugungi kunimizda mana shunaqa qisqacha video bo'ldi. Tavsiya beraman mana, yeb ichishlari ham. Bugungi kunimizda mana shunaqa qisqacha video bo'ldi. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.